Assalomu alaykum, Abdulaziz Us kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, o'tgan safargi tuning jihozli videosini ko'ruvdinglar. U yerda to'liq narxli yo'q edi. Men to'liq narxlarni olishni o'ylamagan edim. Bu safar ko'pchilik yozdi kommentariyada. O'rtoqlar, mana bugun Farhatskiy bozorini to'g'risida, Farhatskiy bozorini to'g'risida domlarning tagida 19-inchi do'konga keldik. Bu do'konni sizlarga to'liq qilib, aksessuarlarni, antiradar, yana farali ish qilib, rul, hamma narsani sizlarga to'liq narxini aytib o'tamiz. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar, albatta kanalimizga obuna bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, yangi videolarni o'tkazib yormaysizlar. Gap ko'p ettirmaymiz, qani bo'lmasam videoroligimizni boshladik. Ha, yana bitta narsa do'stlar, sizlarga Avtotech kanalini tavsiya etmoqchiman. Avtotech kanaliga kirib, kanalda obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib va qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Va do'stlar, bu yerda nima videolar qilinadi deb o'ylayotgan bo'lsanglar, men buni kuzatib boraman. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, likelab bosib, bu yerda mana Mazda obzorlari qilingan test drive-lari va mashinani haydash to'g'risida videoroliklar ham chiqadi ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana o'kamizda bu yerda videoroliklar tayyorlaganlar. Kiringlar do'stlar, obuna bo'linglar Abdulaziz Us kanal nomidan. Salom deb qo'ysanglar, men xursand bo'laman. Mana videoni bemalol o'zingizlar ko'rasizlar. Kanal Avtotech tavsiya qilaman. Abdulaziz faqat yaxshi kanallarni tavsiya qiladi. Qani bo'lsam videoroligimizni boshladik. Mana do'stlar, videoroligimizni ana boshladik. Mana okamiz Akmal aka, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Formalingiz tuzumisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mana keldik aka, endi bir ketin chunsib ketasiz. Hop, nimadan boshlaymiz? Endi yaqinroq narsa turgan narsalardan boshlaymiz. Birinchi bo'lib, mana glavniy narsalardan boshlash kerak. Bu yerda video registratorli ekan. Mana mana video registratorimiz nima ekan? Vista 701 mi shu? Vista 701. Xo'p, Vista 701. Ko'rayotgan bo'lsanglar, polni ekranli emas, kichkina, necha dyum? 5 dyum bo'ladi. 5 dyum ekran, lekin Full HD ekan. Xo'p, bunimizga necha pul? $27 qilib beramiz buni. Hozir qarang, eng arzon video registrator shu bo'libdimi? Mana shu bo'ladi, eng arzoni mana shu. Mashinadan boshlanadi. Eng arzoni mana mana shunisi ekan, $27. Bu bo'lishimi, lekin bitta narsani qarang. Bizga videorolikda bo'ladigan kelishtirilgan narxini aytib ketishingiz kerak. Misol uchun klient kelganda o'sha kelishtiriladigan narxni sizlar bilsa, shunda odamlarga ham yaxshi bo'ladi, do'koningizni juda ham qimmat ekan deb o'tirishmaydi videoda. Xo'p, keyingi videoroligimiz keyingi video registratorimiz qanaqasi bu? Polni ekran sensorli bo'ladi, eng arzon video registratorlarimizdan bo'ladi polni ekran sensorli boshlanishi. Polni ekran sensorli. Oldi orqa zapis qiladi, parkovkalarni ko'rsatadi zadni ko'rganda. Tushunarli. Demak, buni orqa nima deydi, zadning nimasi ham bor, anusi ham bor. Parkovkasi bor, parkovkasi bor. Hammasida bo'ladi-ya, shekil. Hammasida bo'ladi. Orqasiga ham yaxshi syomka qiladi, to'g'rimi? Zo'r syomka qiladi, Full HD oladi. Bo'ldi, bu necha pul dedingiz? $40 qilib beramiz buni. Mana, mana. $40 qilib berilardi. Xo'p, bunimizni tushundim. Tak, keyingisini olamiz. Keyingisi yana Vista ekan. Endi bu уже такой серьёзный robot-da korobkalari buni. Bu eng yaxshisi desam adashmayman. Xo'p, bu yerda 1 yil garantiya deb turibdi. Shunaqami bu? Apparatiga, monitoriga 1 yil garantiya beramiz buni. 1 yil garantiya. Bu uje mana orqa nima deydi, kamerasi boshqacharoq ekan-a bu uje. Ha, bular lupali, orqasi lupali, orqasi lupali bo'ladi. Baby glass deyiladi. Tushunarli. Bunimiz necha pul? $80 qilib beramiz buni. Buni $80 qilib berilar ekan. Teskari qo'yib qo'ydim, mayli endi keyin to'g'ilaveramiz. Tak, mana bunisi. Nima ekan bu? Xo'p, A9 bu. Bunimizga chiqmayman deb. Mana mana bo'ldi. Xo'p, A9. 12 dyum bo'ladi bular. Bu 12 dyum bo'ladi. Eng katta monitor bo'ladi, dyumi. Aha. Polni ekran sensorli bo'ladi bu ham. Polni ekran sensorli ham. 12 dyum bo'ladi bular. Ma'lumotdan nima farqi bor? Buni dyumi katta, farqi shunda. 12 dyum bo'ladi. Narxi $85 bu. Narxi $85. Keyingimiz bu ham juda ham bir ajoyib korobkada. Nima ekan? Smart video registratori. Ha, bo'ldi mana, smart video registratori ekan, Q10, to'g'rimi? Q10 modelida. Do'stlar, ochib ko'rsatib bera olmaymiz. Ochib ko'rsatib vaqt yo'qotamiz. Undan ko'ra tez-tez modellarni ko'rsatamiz. Tushungan odamlar biladi. I narxini bilib olasizlar, kelib olishingiz mumkin yoki telefon qilishingiz mumkin. Bo'ldi, bunda narximiz necha pul dedi? $55 qilib beramiz buni. Xo'p, bunimiz $55. Dyumlarni aytdingmi? Polni ekran sensorli bo'ladi. Polni ekran sensorli $55. Tak, bunisini qo'yamiz. Xo'p. Tak, bu yerda uje kattalar chiqyapti, Lenovo deyapti. Bu Lenovani katta dyumligi 12 dyum bo'ladi bu. Bu ham boyiga o'xshab 12 dyum ekan. 12 dyum. Tak, Full HD olar ekan. Kechqurun ham yaxshi bo'ladi. National rejimlari zo'r bo'ladi bu. Demak, national rejimlari bor. Korobkasi zo'r, men korobkada aytayotganim uchun. Lenovani bu yerda kichkina dyumligi ham bor, 10 dyumligi bor.
Bu katta 12 düğümlüge. Bu 10 düğümlü. Bu 10 düğüm. Bu 12 düğümlü böyle. Farkı düğümde. Düğümde. Ne iş bil bu 10 düğüm? $60. 10 düğüm $60. Bu 85 dolar. $85. Bol bunu yapıp koyuverin. İyi mavette köpçülük kızık kanını. Bunu yapıp koyuverin. Köpçülük kızık kanı dominant. Ötken sefer videolarımızda da odamla kızıktı. Medicare'dı. Doğru mu? Medicare. Medicare firması da dominant. Degen yenge. Adaşmasam yenge çıkan. Yenge çıkan. Yenge modelleri de. Ko'pchilik shundan qiziqdi. Bu katsuvasi buladan nima farqi bor shuning? Nashon rejimi yaxshi bo'ladi buni. Har tomonlama sifati ham zo'r buni. Sifatlari, nashon rejimlari. Tak, narxi $65. Narxi $65. Xo'p, buni keyin qo'yamiz. Tak, bu yerda ko'pchilik biladigan, hamma yaxshi taniydigan iPhone 66S modelimiz. Bunimizning narxi $55 qilib beraman. Bunimizga ortiqcha gap gapirmaymiz, ko'pchilik biladi. Так, Lenovo'ni ko'rsatdik. Adashmasam bo'ldi. Bu qator qarang. Endi bu yerda qop ketmasin mana shu joylarimizni. Mana bularni bitta-bitta etib o'tirmaymiz har doimgidek. Nikilarimiz nechta pul? 125 ming so'm. 125 ming so'm. Mana bularimizni 65 ming. Qarang, nechta puldan boshlab nechta pulgacha asfijitirlar? 20 ming so'mdan boshlanadi. 20 mingdan 150 minggacha. 150 mingdan. Mana shunaqa qila qolamiz, bo'ldi. Ortiqcha gap qilmaymiz. Так, bu yerda bizga yetkazib o'tarsizlar yo'q ekan, bu yerda yo'q. Bir yomuzda da pul qarmizi. Ya pul qizib emas. Ksenon ko'pchilik. Yo, mana bular pul, pager o'zida bular. Pager nega qizib emas? Pager. Ha, bo'pti. Pager o'ke nima do's? Pager yo'qotib qo'yishi bor, pager ishlamay qolishi. 905-chiki, 903-chiki. Xo'p, 903-chiki nechta pul? 150 ming so'm qilib beramiz. 150 ming so'm. Tak, bunisi 220 ming so'm. 905-chiki 220 ming so'm. Xo'p, aytganingizni oling endi. Ksenon dedingizmi? Ksenon. Xo'p, ksenonimiz qanaqa ekan bu? Kisino 811 4300 tali mana. 4300 tali, ha, 811. Bu 87 bor. Endi bulli bu mashina Captiva, Malibu, Amerikanga fara, hamma mashina qo'ysa bo'ladi buni. Tumankiga, tepa faraga, Danny Blizzingga. Buni ko'proq Dannyga qo'yiladi bu. Dannyga qo'yiladi. Yo'q, uzr, Blizzingga qo'yiladi. Blizzingga. Bulli bari ruxsat yo'q. Ha. Yo'q, bu nima edi? Gentra Captiva deb qo'yilmay shunday yuradi. Ruxsat bormi bunga? Yo'q. Gentra Amerikanga. 87 bizda nechta pul? Bularni $40 qilib beramiz. Bloki 55 vatli bo'ladi, eng yaxshisi. $55. Yo'q. Ha. $40. Ha, $40. Bloki bilan. $40 bloki bilan. $40. Bo'ldi, bu yerni ko'rdik. Adashmasam, bu yerda nima bu narsa ham qiziq bo'lib qoladi, o'kay lekin. Bu. Mashina oldingizmi? Brembo. Brembo. Mana Brembo'larimizning qizillaridan ekan. Endi ko'pchiligi qiziq narsa-da bu ham. Bunimiz bilan bunimiz nima farqi bor? Bu temirli, temir Brembo bo'ladi, bu plastmassali bo'ladi. Xo'p, plastmassaligimiz nechta pul, temirligimiz nechta pul? Temirligini donasini 100 mingdan qilib beramiz. Bu komplekt 70 ming so'm. 4 ta demak, buni ichida. Buni ichida 4 ta bo'ladi, plastmassasi bo'ladi. Xo'p, bu 4 taligi mana, o'rtoqlar, plastmassali 4 taligi 70 ming. Nimamiz? Temirligini donasi 100 ming so'm. 100 ming so'm ekan. Bo'l. Mana qiziq narsalardan bittasi edi bu ham, o'ke. Mana bu narsani tushunmadim lekin. Bu oddiy suyunar prosta. Bu ham bu suv soladigan edishmi endi kap? Endi pepinetsa qilsangiz ham bo'ladi. Shunaqa narsaga o'xshaydi. Pepinetsa qilsangiz ham bo'ladi. Tepada mana mejigar pultlarimiz nima bu? Yo'q, bu mejigar bamperi qo'yiladigan orqa zadni sensor bo'ladi. Patronik deyishadi bizda. Shunaqa narsada, to'g'rimi? Ha, sensor o'sha orqa yurganda tiyiladi, tiyiladi. Ha, bo'ldi. Tushunarli. Mejigar firmaniki ekan, nechta pul bu? Xo'p, buni $25 qilib beramiz. $25. Ichida 4 ta bo'ladi, o'kay. 4 ta bo'ladi. Ichida 4 ta bo'ladi, har xil rangi bo'ladi ularning. 4 ta har xil rangi. Bo'ldi, tushunarli. Ruchog'onlar bu Toshkentdagi bo'ladi, o'zimizda chiqadi 25 ming so'm. 25 ming so'm bu mashina, bu mashina ham. Damazdan boshqa hamma mashinaga tushadi. Damazdan boshqa hammasiga tushadi. 25 ming so'm. Normal. Tak. Endi ana yo qizuv bo'ldi, prosta tepada turganiga nima narsa ekan, olmayman uni. Chamadon bular. Bagajga qo'yiladigan chamadon. Bagajda har xil avtokosmetikalar bo'ladi. O'sha narsalar avtokosmetikalar bagaj joylayotmaslik uchun ichiga akkuratni turish uchun solib qo'yiladi bagaj. $25 bo'ladi. $25, 250 mingdan oshiqroq ekan. Bo'ldi, tushunarli. Tak, mana avtomatdan o'tib ketib qolmaymiz. Mana tepada ko'rinmayapti degan umiddaman. Signallarimiz qanaqa signallar? Mana sarig'idan boshlab etib o'tib. Marako bor. Marako katta korobkada bo'ladi. Mana bu Xitoy. Bu Marako bo'ladi, Xitoy signali, Xitoy Pabeda bo'ladi. Xitoy Pabeda. Xo'p, bularni $30 qilib beramiz.
$30 bo'lishi. $30 dan qilib beramiz. Bo'ldi, tushunarli. Tak, oke, mana sarig'ini ko'rdi u aytayotganingizni. Tak, kengilari narxi. Kengilari, yaxshilari mana bu. Mana bu signal 2 xili bor. 2 xili nimada farqi endi bular? 2 xili endi sifatida bo'ladi. Ishlasida endi kostyumasida bo'ladi. 2 kilo, bunisi ham Xitoy bo'ladi. Bunisini 100 ming so'm qilib beramiz, bunisini 75 ming so'm qilib beramiz. O'sha salmdorog'ini 75 deymiz. Salmdorog'ini 75 qilamiz. 100 ming so'm bunisini aytasiz. 100 mingligi bor, 75 ming so'mligi bor. Tushunarli, 100 ming 75 ming. Mali bu singdan so'rashganda, kakras 100 ming 75 ming ekan. Xo'p. Bizada xo'p, Captivan ekan bor, xuddi mali buniki bilan bir xil bo'ladi. Faqat buni yuzida setkasi bo'ladi, Captivanikida. Mali buniki deb bo'lmaydi. Setka nima qilib beradi endi u? Yaxshiroq chiqarib berish kerak. Yo, prosta endi zashitada. Ha, zashitasiga-da. Narxi nechi pul buni Captivaniki? 100 ming so'm bo'ladi ular. 100 ming so'm, demak bir xil ekan. Narxi bir xil ikkala uniki. Captivani. Mali buniki kuchliroq bo'ladi. Kuchliroq. Bo'l, yetarli. Tak, 100 ming so'm narxi. Xo'p, endi anu tepadagi narsalar nima ekan u? Endi olmaymiz endi ularni. Ma'lum, nasos, plisos, va shunday narsalar. Xo'p, nasos nechi pul ekan? Nasosni olmaymiz, o'rtoq, etiketa olmaymiz. Nasosimiz nechi pul? Nasoslarimiz, xo'p, $40 boshlanadi, $55 nasos plisosligi bor, nasos o'zi bor, plisosi o'zi alohida bor. Komplekt nasos plisosligi ham bor. Nasos plisosligi. Bular perekrutilda ishlaydi, mashina perekrutilda ishlaydi. Bo'l. Xo'p, uni qo'ydi. Tak, endi-da, mana qilay ekanmiz. Bo'ldi. Medikarligi. Yo, buni ko'rdim, medikarligi. Medikarlar. Medikarmadi bu? Yo, nima edi bu? Luki. Luki deyotgani qanaqa ekan? Luki bular Xitoy. Xitoy bo'ladi, Xitoy pulti bo'ladi. Xo'p, bular pejerda vibratsiyasi bo'lmaydi, faqat signalni mashinani ochadi, yopadi, bagajni ochadigan funksiyalari bor. Demak, bagajni ochadi, eshikni quplab ochadi. Quplab ochadi. Bular Xitoy. Adashmasam, bularga ani kamday qo'ysa bo'ladi, faqat ovoz chiqadi, quplab ochganda, to'g'rimi? Shunaqa narsa. Chiylasi, misol uchun signal ham beradi-da bular. A, bu signalizatsiyasi bormi? Signalizatsiyasi bor. Nechta pul narxini aytmadingiz? Bunisini 250 ming so'm qilib beramiz. Ko'rindi shakli, menimcha. Bo'l. 250 ming. Mana bunaqa ikki xil undan tashqari yana boshqachasi ham bor. Bittasini pulti Malibu pult bo'ladi, bittasiniga Tracker pult bo'ladi. Dizayneri shuna qilib chiqarilgan, Malibu pult, Tracker pult qilib chiqarilgan. Bular xuddi shunaqa narsa, boyligi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Mana shu ko'rsatganimizdan bir xil bo'ladi. Signalizatsiya bular ham arzon varianti Xitoy. Bu Malibu dizaynidagi pulti bo'ladi. Bu Tracker. Tracker pult dizaynida bo'ladi. Mana nechta pul Malibu dizaynidagisi? 170 mingdan qilib beramiz 2 kilo uni. 170 ming. Kilo? 170 ming. 170 ming. 170 ming. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Tak. Star stoplarimiz bor ekan. Voy, star stop deyotdingiz. Mana bizda star stoplar bor. Medikar firmaniki bo'ladi. Medikar. Hop, bularni $25 qilib beramiz. $25. $25. Tushunarli. Mana bu nima ekan? Star line-mi? Bu star line pultimiz. Aha, pultimiz deyman. Signalizatsiya 130 bularni $135 qilib beramiz. 135. Bu yerda qarang, telefonlar rasmini chizib qo'yibdi bo'lmasa, telefondan qutlab ochsa bo'ladi. Ha, buni shunaqa funksiyasi bor, buni alohida chipi bo'ladi. Aha. Xo'p, chipini o'zi alohida $85 turadi buni. $85. $85. Bundan tashqari alohida bunga chip olinadi. Buni o'zini qo'ysangiz ham bo'ladi shunda. Tushunarli. Buni narxi? $135. $135. Tushunarli. Tak, star stop ko'rdik. Tak, aka qani medikar pultlarimiz bor ekan, bu medikardan ko'rsating, 905 mi bu? 905 pulti bu. 905, aha. Dublikat bo'ladi, 1 yil garantiyasi bor buni. Qarang, medikarni 3 xili bor, to'g'rimi? Shunaqa. Xitoy bor, pad originali bor, i originali bor. Shunaqa. Bu? Bu pad originali. Pad originali. Pad originali bo'ladi. Buni 500 metr oladimi? Oladi, 500 metr. 500 metr oladi, adashmasam. 500 metrdan ajgan oshadi. 1 km oladi deyshat, to'g'rimi? Mana originali, mana shunaqa. Vot, mana qaranglar o'rtoqlar, farqi deb. Abdulaziz, farqi nimada deb aytardinglar. Qaranglar, farqida etsa, korobkasi buniki qora bo'lar ekan, pad originalningki mana bunaqa ko'k. Shunaqa. Qarang, originalni mana shunaqa ko'k ham bormi, yo'qmi? Yo'q, bunaqa. Demak, original faqat shunaqa bo'ladi. Qora korobkada bo'ladi. Bo'l, o'rtoqlar aldanib qolmanglar, qora korobkada original pulti bo'ladi. Originalimiz nechta pul? $100 qilib beramiz buni. $100. Shunaqa. Pad original? $65 qilib beramiz. $65. Originalga garantiya qanaqa? 1 yil garantiya. 1 yil garantiya. Pad originalga? 1 yil garantiya bunga. Pejerga? Originalga? Pejerga garantiya berilmaydi. Bunga ham bunga. Ikkalovida. Bo'ldi, tushunarli. Do'stlar, 1 yil garantiyasi bilan beriladi. Faqat pejerga garantiya yo'q. Qolgan narsasiga, o'sha ichidagi bor narsalarga 1 yil. Zavodskoy defektiga 3 kungacha garantiya beriladi. Ha, pejerga ham. Pejerga. Pejerga ham, zavodskoy defektiga 3 kun garantiya. Bo'ldi.
И adashmasam 907-lar bilan 906-lar mana. Undan oldin 906-lar bor. Mana. 906. Bular yopiq bo'lmasa ochib ko'rsatardi. 906. Bular amerikanski bo'ladi. Xo'p. Bularga 2 yil garantiya beramiz bunga. Xo'p, bular kak duplikat vazifada bo'ladi. Duplikat bo'ladi bular. Mana esa original bo'ladi. Ko'pchilik bizdan so'rashadi, kelishadi, so'rashadiki, original qanaqa bo'ladi deyshadi. Originalni mana orqasida shtrix kodini ustida zashtasi, zashtning plyonkasi bo'ladi. Mana bundan mana ko'rsating mana. Mana plyonkasi ustida zashta bo'ladi. Qo'lingiz olib turing. Mana odamlar ko'rsa, mana mana shu yerda ustida plyonkasi bo'ladi. Zashtning kodini ustida plyonkasi bo'ladi. Bu narsani originaliga qo'yib bo'lmaydi. Mana menda yo'q ekan. Mana. Eminni xuddi mana shunaqa korobkalikni mana shunaqa mejigar, mejigar dominant yozuvlikni xuddi mana shuni dublikat varianti ham bor. Ular $90 bo'ladi. Ularda shunaqa zashni anaqasi plyonkasi bo'lmaydi. Tushunarli, mana sizlar uchun kerak. Ko'pchilik allam qotdi, o'sha bizdan so'rab mana shuna bo'ladi original. Allani qolmaylar o'rtoqlar, kesanglar, okalar cho'tka qilib berishadi, xohlasa. Tak, mana bu sizda 907, to'g'rimi? Bu 907. Yangi variant. Bu 908. Tak, 907. Va 908. Oke, qachon bir 907 bilan 908 dan ochilganlar bo'ladimi, bo'lmaydimi? Endi klientlarga buni kelsa, klientlarga ochib ko'rsatishimiz mumkin. Atak plombada turadi. Plombada bular orqasida plombasi bo'ladi. Bularga shunda ochib bera olmaymiz. Endi oladigan klientlar o'zi oladigan odamlar biladi buni o'zini. Ustida rasmi ham qo'yilgan. Ochuv joyida 3 kilometrdan ishlaydi bular. 908. Ochuv joyida 3 kilometrgacha ham ishlaydi. 2 kilometrdan 3 kilometrgacha ham ishlaydi. Bular 1.5 kilometrdan 1.5 kilometrdan 2 kilometrgacha ham ishlaydi 907-lar. Tak, narxlarini aytamiz. 908 imizi $185. $185. Bular $175. $175. Buni qancha deysiz uzoqligini? 1.5 2 kilometr bo'ladi. 1.5 bu 3. 2 dan 2 kilometr 3 kilometrgacha ham bo'ladi. Demak, 908 ko'pchilik so'raydi-da, 908 adashmasam metallistik korpusda bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Bu zaryadka qilinadi buni. Pejeri zaryadkada qilinadi va bu suvda ham ishlaydi. Suvda ham ishlaydi. Shunaqa. Bo'ldi. Shunaqa, mana bitta ko'rasizlar, unisini ham, bunisini ham. Bularda mana 906 ning originalini orqasida zashtasi bo'lganda, mana bularda ham bo'ladi. 908 da ham, 907 da ham bo'ladi. Demak, bo'ldi. Tak, bo'ldi, bularni ko'rdim. Okay. Mejikanlarimiz tugatdi, to'g'rimi? 906 dan yo 905 dan 908 gacha ko'rdik. 903-lar yo'qmi oqidan? Yo'q, 903. Oqidan yo'q, xudo xolos kelib qolsanglar, yo'q, bo'lmaydimi? Yo'q, undan hozir olib kelmayapmiz, sifati sal pastroq chiqyapti. Odamlar olmayapti shekilli. Undan hech kim olmayapti, biroq ko'p chiqyapti undan. Chunki 905 turganda 903 mana olmasdim-da, misol. Shunaqa. Ozgina $5, $10 razinsa qilgani uchun shuning uchun undan hech kim olmayapti. 10 tadan 3 ta 4 ta brak chiqyapti. Shuning uchun hozirgi kunda undan olib kelmayapmiz. Bo'ldi, gap cho'zmaymiz. Agar gap cho'zilib ketgan bo'lsa, xafa bo'lmaysizlar, lekin kerak ma'lumot aytib o'tib ketamiz. Ayollarimiz uchun ham narsalar bor ekan, o'ke ko'rayotgan bo'lsam. Bu nima ekan bular? Bu ayollar uchun, xo'p, prava dokument soladigan kashlo. Aha. Toshli bo'ladi. Bu nima? Bular nomer yozadigan, laboyga qo'yadigan nomer yozadigan bo'ladi bular. Tak, men nimaga qo'limga oldim? Bizda ham ayol podpischilarimiz ko'payib qoldi. Oxirgi paytda statistikada 10% ligi chiqishgan. Ko'rishyapti, kuzatishyapti. Ular ham xafa bo'lishmasin, ko'rsatib o'tib ketsak, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Tak, o'ke, mana bu yerda G-class deflektoringlar bor ekan. Skorosi chakli. Tak, ko'ringlar, qani, oling. Deflektori? Mana deflektorlarimiz. Aha. Xo'p, G-class deflektorimiz. Keyin adashmasam, bularni ham har xil bo'lar ekan, o'ke? 3 xil variantda bo'ladi. Qanaqa bo'ladi? Xo'p. Xuddi mana shu deflektor, mana chetiri palasasi bo'ladi buni. Aha. Buni 5 palasasi bor, arzonroq bo'ladi. 5 palasasi arzonroq? 5 palasa arzon yuradi. Mana. Tak. Xo'p, 5 palasasi arzonroq, palasaligi qimmatroq bo'ladi. I yana 3-chi xili? Xuddi mana shuni. Aha. Xuddi mana shuni palasalikni faqat ishlashda uni bularda ovozi chiqadi, sal qattiqroq bo'ladi. Bu yaxshisi. Qattiqroq bo'ladi. Bular qattiqroq, eng yaxshisi bo'ladi. Bu hozir eng yaxshisi qo'lim. Bu eng yaxshisi. Xuddi mana shuni sifati pastroq bor, chetda palasali bo'ladi, u faqat ma'nosi ochilib-yopilishi yumshoq bo'ladi. Chiqillagan ovoz chiqmaydi unda. Ha, uji serozningroq emas ekanda, unga qaraganda. Bu eng yaxshisi hisoblanadi. Nech pul narxi? $12 qilib beramiz buni. $12 bo'lishi, xudo xolasa. Shunaqa. Tak, anularimizdan ham bormi? Oddiylardan? Ulardan ham bor. Ular past to'y nech pul? Arzoni $9 turadi. $9. Undan keyingisi $10. $10. Bo'l. Gap ko'paytirmaymiz, ochamiz. Tak, oke, endi bunaqa nima deydi?
xrom qilishgandan keyin takoy xrom narsada dalish ketadi misol uchun. Ha. Salonni yasatsangiz-da. Ha. Xo'p, bu yerda avtomat bo'lsa, avtomatimizga bor ekan. Bu ham xrom, bu joylari ham xrom qilingan ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomatlar uchun mamlakat terib chatillari bor, mana simlari chiqqan. Yaqinroq ham ko'rsatamiz. Orqalari mana. Tak, bunimizni necha pul? $15 qilib beramiz bularni. $15. Tak, buni qo'ydik. I ruchnoylarimizga ham og'ir ekan. Bu yaxshisi. Ko'pchilik aytadi, Captiva'ni xohlashadi. Captiva'ni sal sifati pastroq bo'ladi. Endi ko'pchilik qiziqqan odamlar uni faqat yonadigan ustidagi svetiga qiziqishadi. Buni sveti yonmaydi-yu, lekin sifati zo'r, og'ir. Sifati zo'r, yonmaydi lekin, to'g'rimi? Og'ir bo'ladi. Xo'p, bo'ldi. Buni ko'rdim, menga yoqdi. Tak, bu ham avtomatmi? Bu ham avtomat. AMG yozig'i bor ekan, mana tepasida. Ko'ringlar. AMG mana yaqinroqdan ko'rsatamiz. AMG yozig'i bor. Avtomat karobkaga. Tak, buni bizning narxi $15 bular. Bu ham $15. Mana nima ekan, bular? Ya, bu kamera ekan, bo'ldi. Bu mana bu kiyimlarga serozin narsa bor. Qani? Nima ekan bu? Yo, uch ochib desang esmi. Bo'l. Nima bu? Bu mali bu ikkalaga salon rezinka bo'ladi. Mana chetlari yonadi, kech payt fosforni bo'ladi bular. Fosforni. Bular fosforni bo'ladi. Qatiga dedingiz, buni tushunmay qoldim. Salonni ham chuqurchalari bo'ladi-yu. Ha, bo'ldi. Mali bu ikkini chuqurchalari har qanday salon rezinka hisoblanadi bu. Mali bu 2 ga. Mali bu ham bu yo'q. Faqat mali bu 2 ga tushadi bu. Boshqa mali bu 2 da boshqa mashinalar ham boshqa mashinalar ham bor-a? Yo'q. Bitta shunga faqat fosforni imini bu sifati yaxshisi faqat mali bu 2 uchun chiqarilgan. Narxi $25 qilib beramiz. $25. Bo'l, buni ham sekin joy qilib qo'yasiz. Ta, keyin yana bitta odamlarni qiziqtiradigan narsa, figir o'tirib qoling o'shanda. Hamma mashinalar bor, boshqalar. Hamma mashinamizga bor, mana. Mana. Bu ham zo'r narsa, dedi. Menga yoqadigan asli bitta salonni xrom qilishdi. Hamma joy xrom chiqishiga zo'r. Xrom qilganda juda ham chiroyli chiqadi. Oyon tegi svet qilib, past svet qilib qo'ysa juda ham chiroyli chiqadi. Mana tushunmayman-da, mana Jim zavoddan chiqarayotgan demak, mana shunaqa narsadan chiqqoy qilib chiqarmaydi. Odamlar ham qiziqib oladi, zo'r. Narxi 120 gramis, nima qilib beraman? 120 gramis. Sifati yaxshisi bular. Endi o'ki mana hamma yoq xrom qilib ketyapmiz, davsh xrom olib ketdik-ku, nimalaringiz bor xrom? Xo'p, mashinalarimiz uchun mana salon xromlarimiz bor. Aha. Mana pechka, pechkalar uchun, pechka bridgalar uchun xromlarimiz bor mana. Tak, ochkiluvchi qani nima ekan? Hozir ochamiz. Tak, u mana temadagi narsa bu qolar. Ko'pchiligi qizuv narsa. Hozir siz xromingiz. Pulni xromli ekan. Hozir xuddi shuni. Xuddi shunaqani xromsiz ham bor-a, to'g'rimi? Xromsiz ham bor. Cheti xrom. Qora bo'ladi. Keyin buni ichiga chiroq qilsa yonadigan. Yonadigan, o'zi salonni sveti yonadi mana. Mana. Solishtira olasizlar o'zingizlar. Kimga qanaqa yoqadi? Misol uchun, hammani fikri har xilda, kimga bunaqa yoqadi, kimga bu yoqadi? Shunaqa. Narxi? Buni? Xo'p. 150 ming so'm, bez xromni 100 ming so'm. 100 ming so'm bo'l. Cho'zmaymiz, o'ke. Tak, keyin o'ta. Oling endi nimalarimiz bor. Xo'p. Nimalar ko'ramiz? Ko'pchilik salonni xrom qilishni xohlaydi. Aha. Xo'p. Polni salon xrom qilsa qimmatga aylanyapti ko'pchiligiga, qimmat tushyapti. O'shaning uchun hozir mana bunday narsalarimiz chiqqan. Mana ochib ko'rsatamiz bularni. Bu yopishtiradigan pechkalar, shu knopkalar uchun juda ham chiroyli chiqadi. Salon xromli bo'ladi. Mana. Ko'ramizki, ham ittamiz. Tak, o'ke, buni $10 qilib berishyapti bittasini. Mashina. Masalan, uchun bitta narsasini $10 qilib berishyapti mashina. Bu komplektni $15 turadi. $15. Mashina zo'r variant bo'ladi. Yani juda ham arzon, juda ham chiroyli chiqadi salonda. Chunki kim bilsa, men o'sha Aquaprintdan u xrom qiladigan okelardan telefon qilib, "Baba, so'raysiz, qiziqib." Shunaqa. Telefon qilsam, bitta dona detalni o'zi mana shunaqa detal $10 deyishyapti. Shunaqa. O'shaning uchun men shunaqa arzonchiroq qilib, juda ham chiroyli chiqadi mashinada, juda ham chiroyli chiqadi svetlari. Men ko'rganman, takani deflektor yoniga nikkellari. Mana bunaqa deflektorlar uchun nikkellari bor mana. Bunaqa nimaga? Nimaga bu kerak? Endi hammani ham qurbi jiklas yokida qanaqadir deflektorlarga yetmaydi-da. Misol uchun o'zini mashinasini sargina nima deydi, xrom qilib, takoy chiroyli qilib qo'yishligi bu narsalar ham zo'r. Misol uchun tavsiya qilaman mana shu narsani. Necha pul bundan? 35 ming so'm bo'ladi. 35 ming so'm. Pulni komplekt. Yo'q, ikkita donasi bor, ikkita chetiga bor, ikkita chetiga bo'ladi. Tak, o'rtoqlar, mana ko'pchilik so'ragan rullarimizdan boshlaymiz. Multi rulli har doim hammaga qiziq bo'lgan multi rullarimizdan ko'rsatasiz. Okay. Bizaga eng arzonidan boshlab ko'rsating. Eng arzoni qaysi biri?
این ارزانه من همشه رولمز بولده آها رولمز یک را کورستمز مدل را نمه دیلده بود نامو با یکی من 85 دلاردن که برموز بنا 85 دلار 85 دلار که برموز بنا آرکاد سمپم خمال اصلا را باره و اشتیمه که بطر میزم بزر رسخوت که میمزم یا کلم زم یک استنف کسینه Allah qadar asos bo'ladi. Yo'q, sinf kemas. Masalan, mana bu knopkalarni ishlatishimizdagi ichida chiplari bo'ladi-yu. Bizlar o'zimiz alohida sotuvda sotiladi. Alohida sotiladi. Alohida sotuvda sotiladi. Demak, rulimizning narxi 85 dollar. Bo'ldi, bundan keyingi narxligini olib ketavering bir. Ko'rsatishga. Mana. Xo'p, Camaro rulimiz bor. Camaro, mana, buni yaqinroq ko'rasizlar. Camaro rulimizami? Bu rulimiz nechi pul? 100 dollardan qilib beramiz buni. 100 dollar. Shunaqa. Gap cho'zmaymiz, o'rtamda tez-tez Çöpçek korsamız. Kengi rulümüze, okey mi benim amirisi? Ne iş bile bunisi? Ulan 100 dolardan kıber amız. Ulan o kadar 100 dolar ha bu? 100 dolar kıber amız. Tak. Bu tane knopkeler kup, mitofonu ile gibi benim ulan ulasıyla böyle diyor ki de sinyal günler, şuna nasıl kıp koyulsa böyle de ortalı. Adaş gitmesiyle, hop. Kengi, narktigi rullarımız amız. Hop. Mersimiz amız ki var mı ne? O. Mana mers. Ko'pchilik so'rayotgan, hozirgi paytda qiziqayotgan Marvel ruli mashi bo'ladi. Marvel. Mana. Maybach degan ekan, ne o'zi? Shunaqa. Nechpul bu? 130 dollar qilib beramiz buni. 130 dollar. Yaxshi, yaxshi emas. Xo'p. Yonidagi? AMG rulimiz. AMG rul. Bunimizni 273 dollar qilib beramiz. Qanaqa narsalar bor ekan? Pipstoplari bor buni. Avtomat 270 dollar qilib beramiz. 270 dollar. Tushunadi. Xo'p, keyingi narxni ko'ramiz. Mana, Mers rulimiz. Bu Mers davomiz-a, haqiqiy Mersmi yo paddelkan bular? Paddelka bo'ladi bular. Paddel, bo'ldi mana. Sha HP tiyib. Mana. Bu qadavoqni o'tkazar mana. Bu narxi nech pul? 165 dollar qilib beramiz. 165 dollar. 165 dollar qilib beramiz. Tak, xo'p, keyingi rulimizni. Qaysini ko'rsatmading? Mana, Porsche rulimiz. O, mana Porsche rul. Hamma biladi bu rulni. Juda mashhur bo'lgan bu. Porsche dizayn rulimiz. Orqasida bor bunda. 115 dollar qilib beramiz. 115 dollar. 115 dollar qilib beramiz. Tushunarli. Tak, 115 dollar. Keyingi. Keyingisi Audi Class dizayndagi rulimiz. Audi Class. Mana. Nech pul? 110 dollar qilib beramiz buni. 110 dollar. Ko'rdik. 110 dollar keyingi. Porsche mana yangisi. Porsche yangichasi ekan, o'rtoqlar mana dizaynni o'zingizlar ko'ryapsizlar. Ikki xil varianti bor buni. Hozir ikkinchisini endi ko'rsatamiz. Nech pul bu? Buni 120 dollar qilib beramiz. Buni? Buni 110 dollar qilib beramiz. Bu 110 dollar ekan. Buni lipstopi bo'lmaydi orqasida. Ha, lipstop yo'q ekan. Buni lipstopi bo'ladi. Ikkalovi bir xil rul. Bir xil. Bitta lipstopida. Bitta ana lipstopida farq qiladi bular. Bo'ldi. Tak, keyingi rulimizni. Bo'ldi, tugadi. Tugadimi rulimiz? Rulimiz hozircha tugadi. Rulimiz tugadi, o'rtoqlar. Bizda mana stress strom radarimiz bor. Bular 135 dollar. 135 dollar. Hop. Neonline'ni Neonline'ni R750 modelligi Hop, radar bor. Bularda ham video registrator, ham radar. 350 dollar. 350. 350 dollar. Bor, keng radarimiz. Hop, keng radarimiz. Xiaomi'niki G525 bo'ladi. G525 modeli 60 dollar. Keng. Kengisi Xiaomi G800 modeli. 800 modeli. 85 dollar qilib beramiz buni. Neonline'da mana 4200 modeli bor, 55 dollar turadi. Xo'p. Yaxshilardan 7500 modeli bor, 135 dollar. Xo'p, keyingisi 4500. 85 dollar qilib beramiz bularni. Xo'p, keyinglari Xiaomi Combo modeli, ham video registrator, ham radar vazifasini bajaradi. Xo'p, bularni 160 dollardan qilib beramiz. Keyingisi Xiaomi Quadro degan modeli. Xo'p, bularni 110 dollardan qilib beramiz. Xiaomi G1000 modeli. Bularni 100 dollardan qilib beramiz.
Xo'p. Ayollarniki salfetka soladigan toshli bo'ladi. Bularni 250 ming so'mdan qilib beramiz. Hammaga qiziq narsa, mana serenalarimiz bor ekan. O'kay, endi serenalar har xil bor ekan. Serenalar bilasizmi? Xo'p. Bularni har xili bor. Xo'p, serenani karnega, ikkita karneligi bor. Bularni 250 dollardan qilib beramiz. Magnit kodda bloklari ham yaxshi bo'ladi. Pulti ham juda ham chiroyli dizaynni, juda ham sifatli. Ovozlari ham juda ham 250 dollardan qilib beramiz. Bloklari ham juda ham zo'r, sifatligi. Xo'p. Bo'ldi. Yonadigan xuddi shu modellar. Ikkala bir xil bularni modellar. Xo'p, tengidagi modellarimiz ana. Xo'p, keyingilari, pastdagilari ikkita karneligi bor. Bularni 100 dollardan qilib beramiz. Buni bitta karneligi ham bor. Bitta karneligi ham bor. Imini mashinani 60 dollardan qilib beramiz. Buni tegidigilari qanaqa ekan? Buni tegidigilari, xo'p, xuddi mana shu tepada ko'rganingizni, bitta karneligi faqat orqasidagi magnitda kichkina bo'ladi. 85 dollardan qilib beramiz. Aha. Bitta karneligi. Xuddi shuni buni katta magnitligi bor. Magnit katta bo'ladi bularni. Bularni 115 dollardan qilib beramiz. Bo'ldi. Hammasi shu bo'ldi. Xo'p, bizlarning yangi hozir yangi parda chiqqan. Buni mana bunaqa bo'ladi. Bu ko'rinishi plyonkaga o'xshaydi. Bu lipuchkali bo'ladi, yopishtiriladi. Katta variantlari mana bu eshigininki bo'ladi, bu Captiva'niki. Bu Captiva'ni mana forchkasiniki bo'ladi. Mana ichida ikkita katta, ikkita eshigininki bo'ladi. Bu yopishtirilgandan keyin oyna bilan baravar birga tushib chiqadi. Narxi 150 ming so'm. 150 ming. Kengilari. Mana bunaqa ko'pchilik so'rab hozir paytda qiziqayotgan parda. Ha. Palasa parda bo'ladi. Mana. Juda ham chiroyli turadi mashinada. 95 mingdan qilib beramiz bularni. 95 ming. Xo'p. Kengisi oddiy setkali parda. Ha. Oddiy setkali parda bo'ladi. Bularni 35 ming so'mdan qilib beramiz. Undan kengisi bu duxoba bo'ladi. Duxobali, qop-qora tangirovka o'xshab turadi. Hech narsa ko'rmaydi ichkaridan ham, tashqaridan ham. Ularni ham 35 ming so'mdan qilib beramiz. Bular Mercedes dizaynda bo'ladi. Ochilib o'piladigan. Oyna bilan birga chiqadi. Oyna bilan birga tushib chiqadi. Bu yaxshi sifatligi, chetlari dazmol qilingan bo'ladi. Buni dazmol bez dazmol qilingani ham bo'ladi. I buni yaxshi tarafi, buni sifatligi mana mashina yurganda ham shiqillab tiqillab ovoz chiqmaydi buni. Odamni g'ashiga tegmaydigan parda. Bularni 250 ming so'mdan qilib beramiz. Chetda dazmol qilinmaganlari arzonroq bo'ladi bularni. 160 mingdan qilib beramiz bez dazmollarni. Bez dazmollar. Xo'p, mana bizani chexollarimiz bor. Chexollarimizni o'zimizda tikiladi, paddivan bo'ladi. Paddivan hisoblanadi bular, sintetika bo'ladi, o'zimizda tikiladi. Bularni 300 mingdan qilib beramiz. Xo'p, bu Pegas firmaniki. Xuddi shuni demo firmasiniki bor. Bularni 350 mingdan qilib beramiz. Bizda mana Cardinal firmaniki Xitoy materialli bo'ladi. Bularni 450 mingdan qilib beramiz. Mana ko'rib turganingizda tepada universalni naktga chexollar bo'ladi. Xo'p, bularimiz xo'p, Damas'ga, Matiz'ga, Spark'dan tashqari hamma mashinaga tushadi. Bularni 100 dollardan qilib beramiz. Hamma barcha mashinaga tushadi. Xo'p, tepada mana ko'rib turganingizda Nexus 3 ga, Captiva dizaynidagi Abyssovka, Malibu 2 ga, Spark ga Abyssovkalarimiz bor. Xo'p. Nexus 3 kini 550 mingdan qilib beramiz. Malibu 2 kini 90 dollar qilib beramiz. Xo'p, mana Spark kini 350 ming so'm qilib beramiz. Spark faralarimiz bor, pesochni hisoblanadi, eng oxirgi chiqqan dizaynidagi 105 dollardan qilib beramiz. Buni xo'p. Buni oddiy oq varianti bor, ularni 100 dollardan qilib beramiz. Xo'p, mana pastda ko'rib turganingizda Lacetti'ni ikki xil varianti turibdi. Xo'p, oqni, oddiysini 100 dollardan qilib beramiz. Xuddi shuni qora shishaligi bor, 115 dollardan qilib beramiz. Mana xuddi mana Spark'da ko'rganingizda pisochnikni bu Lacetti'da ham bor, 120 dollardan qilib beramiz. Mana pastda Malibu 2 ga BMW dizaynidagi faralarimiz. Bularni xo'p 210 dollardan qilib beramiz. Mana bular par bo'ladi, 10 chap bo'ladi. Mana pastda ko'rib turganingizda Audi dizaynidagi faralarimiz. Bularni 160 dollardan qilib beramiz.
Ha, mana bu yerda ko'rib turganingizda yangi chiqqan Nike assistlarimiz bor. Mana har xil dizaynli ko'rinishda. Mana ko'rib turganingizda. Bularni 15 dollardan qilib beramiz. Bular tushunarli, assistni tushunarli. Bu yerga o'tib ketdingiz. Mana bu temir nasadkalarni o'tib ketsiz. Bular temir ona katta, kichkina, setkali, bez setka har xillari bor. Bularni boshlanadigan narxi 35 ming so'mdan boshlanadi, 150 ming so'mgacha. Hamma mashinamizga bor. O'rtoqlar, mana videorolikimiz ham oxiriga yetdi. Adashmasam sizlarga narxni yoqdi deb o'ylayman. O'rtoqlar, magazinni aytdim, yana qaytarib o'taman. Farhatskiy bozori to'g'risida 19-chi magazin bo'ladi. Okamızı çüntür verildi, sizi gelip kodda kon rakma, çünkü vokulamı olduk. Ortalık kelinle, numaralar apisaniyede boladı, benim ola soru şeyle mutlu, sizinle Abdülaziz boladı, ki yeni videoda da koşkunca salamat boladı sizinle. Salamat boladı, haklı.